Xo'p, mana hurmatli obunachilar, Namangan Ramaka bozori. Bu bozor faqat yakshanba kuni bo'ladi. Namangan Ramaka degan joyda. Aka, bu nechi pul aka? 2 million. 5 kilo 100, Voy. 600, 5 kilo 100. To'xtab turing. Bittadan ayting, buni kilosi qancha? 5 kilo 5 kilo 100. Buchi? 4 kilo 600. Bunikichi? 5 kilo 300. Uyda yana ko'pmi aka? Telefon nomeri qoldiraylik. Ha? 93lik. 170 28 28. Bularning endi narxi qanchadan bo'lyapti aka? 2 milliondan. Akalar, xo'roz serob ekan bu akamizdan. Katta xo'roz olaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar mana. Manzil Namanganda aka. Manzil Namangan. Nechi pul aka? Sizdanmi aka? Qanchadan? Yaxshi, bozoringiz bersin. Aka, nechi pul? 1 million. Qaysi oy chiqqan? Mayli, oxiri. Bozoringiz bersin. Nechi pul aka bu? 2 million. 2 million. Qaysi oy chiqqan? Aprel. O'sha polvoni kilosi qancha? 4 kilo 8 kilo. 4 kilo 8. Zo'r boqilibdi. Faqat ana olaman bilan Bozoringiz bersin. Bu nechi pul aka? 1 million. 1 million. Ajoyib. Bular nechi puldan ekan jo'jalar? Egasi bormi? Egasi yo'q. Qaysi? Ha, jo'jalar. 200 deyamiz aka. Makyonlar 200 mingdan. Xo'rozchi? Xo'rozi ham bir xilmi? Xo'roz ham 200 deyamiz. Juda toza chiqdi xo'roz ha. Yana bormi uyda? Majburlikdan sotyapman. Yo'q, borini olib chiqdingiz. Yana bormi uyda? Yo'q, bu sherik ekan. Ha. Hozir o'zlari ovqatlangan ketdi. Yaxshi. Akalar. 1,5 million narx aytyaptilar. Endi quyosh chiqmayapti, qanaqa chiqyapti bilmadim videoda. Juda polvon narsa. Kilosi qancha aka? 4 kilo 300. 5. 5 kiloga o'xshaydi. Qaysi oy chiqqan? Aprel 20. Yaxshi aka. Uyda yana bormi? Nomer qoldiramizmi aka? 94lik. 94lik 177 177 1080. 1080 aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Namanganda. Xo'roz juda go'zal xo'roz ekan, ideal. Bozoringiz bersin aka. Bular nechi pul aka? Makiyon 1 million. Xo'rozchi? 1,5 million. Bozoringiz bersin. Buni egasi yo'q. Aka nechi pul aka? 500 ming kam bu. Ha, shu kechkiroq ekan-u, lekin juda katta bo'ladigan narsa ekan. Yaxshi. Bu ham sizdanmi? 800 ming. Yaxshi, bozoringiz bersin. Sizda ham ko'p bir nomer qoldiring, shep. Yo, men ana telefonda. Boshimda ortmading. Ha, gap yo'q, gap. Bozoringiz bersin. Bu nechi pul bu? Bir xil 800 ming. 800 ming. Yaxshi, yaxshi. Hoji aka, bu nechi pul aka? Narxi Egasi emasmi? Ya. Turimiz xolos. Yaxshi, yaxshi. Egasi yo'q ekan. Bu sizdan? Nechi pul aka? 1,5 million aka. 1,5 million. Tulaymi bu? Yo'q, jo'ja. Kilosi qancha? Kilosi yashi 4 kilo 905. Ha, juda polvon boqilibdi. Egasi ham polvon-da. Ha. Yaxshi, bozoringiz bersin aka. Lekin Nechi pul ekan aka? jo'ja kichkina bo'lsa. Xo'roz? 1 million. 1 million. Makyonlarchi? Jo'ja berganman. Jo'ja edi. Berganlar. Yaxshi, yaxshi. Bu ham sizdanmi? 100 dollar. Bir tulak ekanda bu, ha? 100 dollar. Yaxshi, yaxshi. Yutug'i bor-da, ha. Go'zallikda ikkita yutkash bilan bo'ladi yurib endi. Yaxshi, yaxshi. Bozoringiz bersin. Nechi pul ekan bular? Jupi 600 ming. Jupi 600 ming. Qaysi oyda chiqqan bu? Aka bilmayman. Man oxiri chiqqan menimcha. Yaxshi, bozoringiz bersin. Makiyon nechi pul ekan? Xo'rozdan ham katta bu makiyon. Nechi tilak aka? 500 ming aka, egasi yo'q ekan. Juda katta ekan. Chempionlar. Sizdanmi aka? Nechi pul? 1 million 600 ming. Bu ham sizdanmi? Bu qancha? 1 million. Yaxshi. Uyda yana bormi aka? Uyda yana bormi? Qancha baho bo'ldi? Bu sal kechkiroq shekilli aka? Yosh. Ha, yosh ekan. Ha. Aka, bozoringiz bersin. Ovqat yemasin. Bu nechi pul aka? Go'dasi zo'r. Yelkalari katta xo'roz ekan. Go'dasi zo'r. Hurmatli obunachilar, juda katta narsalar. 250. Nechi puldan aka bular? Nechi puldan? 500 mingdan. 500 mingdan. Xo'rozi qancha? Xo'roz 2 million ekan. Sizniki uyda yana bormi? Ha, bor. Nomer qoldiramizmi? Yo'q, yo'q. Ha, bor. Ha. Endi kechira qolgan. Bozoringiz bersin. Yeman tulak. Jo'jaga o'xshar ekan. Formasi jo'jaga o'xshar ekan. Uni pixi bor ekan. Egasi yo'q. Aka nechi puldan aka? 700 ming. 700 ming. Makiyonchi? Aka 300 ming. 300 ming. Qancha baho qilishdi? 350 ming qilishadi jupiga. Jupiga, ha, jupiga 350 ming. Yaxshi, yaxshi, bozoringiz bersin. Buni ham egasi. Sizdanmi aka? Egasi yo'q. Akalar, imkon darajasida nomerini olaman, bermasa xafa bo'lmaysizlar. Bu nechi pul ekan? Buni egasi yo'q. Oq chiqdi. Aka, bu oq nechi pul ekan? $100. $100. Iyunda chiqqan. Iyunda chiqqan. Yaxshi, bozoringiz bersin. Bular nechi pul ekan? Egasi yo'q. Shunaqa gaplar akalar. Mana. Nechi pul ekan bular? Ha, egasi yo'q. Tamom. Mana. Zalasgan tozasi. Bu ham egasi yo'q. Bular nechi puldan ekan aka? O'rloq aytgan. Nechi puldan? Syomkagami? Ha. Syomkagana bo'ladigan narxni aytaveradi. Ha. Qaysi birini aytadi? Xo'roz. Xo'roz 300 ming so'm. 300 ming so'm. Bularchi? Makiyonlar bittasi 200 ming so'm, bittasi 150 ming so'm. Gap yo'q. Bozorda eng arzon sotadigan sizsiz. Gap yo'q. Bular qanchadan? Bu mana ham 200 ming so'm, mana 100 ming so'm, 100 ming so'm. 150 ming so'm. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Bozoringiz bersin aka. Nechi pul ekan aka bu? 800 ming. 800 ming. Qancha baho bo'ldi? Ha? Baho bo'ldimi? 200 dan balandroq bo'ldi. Bir tulak ekan-da. Ha, bilmadim, shu men hozir qo'shniniki edi. Ha, gap yo'q, bozoringiz bersin. Bu yog'i mana endi hashaki bozor ekan. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar akalar, sizlar uchun xizmatdaman.